Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den keyingi eng afzal inson kim deganda bir ovozdan Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu'nu aytadi. Hammalari shu gapni aytadi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ya'ni shu zot payg'ambarimiz alayhi salomdan keyingi birinchi odam fazilatda, afzalligida. Bu haqida payg'ambarimiz alayhi salom juda ko'p hadislar aytganlar. Shulardan bittasi agar Abu Bakrni iymonini bir taroziga qo'ysa, butun ummatni iymonini bir taroziga qo'ysa, Abu Bakrni iymoni og'ir keladi deganlar. Bu mana bu kalla deydi-yu, aql deydi, ojiz. Buni menga sig'dirish ojiz. Butun ummatni, qiyomatgacha bo'ladigan ummatni necha milliard odam musulmon haqida gap ketyapti bu joyda. Necha milliard musulmon haqida gap ketyapti. Hammasini iymonini bir pallaga qo'ysa, Abu Bakrning iymoni og'ir kelib bosib ketadi deganlar. Bu kichkina ta'rif emas. Kichkina baho emas bu. Odamlardan kimni yaxshi ko'rasiz deganda Oishani deganlar. Yo'q, erkaklardan chi deyshganda uni otasini deganlar. Alloh butun borlig'ida odam alayhi salom jannatda yurib, jannatdagi yozuvlarni ko'rib, la ilaha illallohu Muhammadun Rasulullah degan yozuvlarni ko'rdilar, oxiriga Alloh mana la ilaha illalloh sansan bilaman. Ya'ni la ilaha illalloh degani o'zbekchasiga ma'budu barhaq bo'lgan Allohdan boshqa iloh yo'q degan. Alloh bitta degan. Muhammadur Rasulullah nima bu dedilar? Chunki ma'lumot yo'q edi u haqida. Odam bolasini birinchi odam alayhissalom hammamiz otamiz payg'ambar bo'lganlar. Shunda Alloh aytdiki, bu sani zurriyod avlodingdan dedi Alloh. Agar shu bo'lmaganda lavlahu lama xalaqtuka dedi. Agar shu bo'lmaganda, shu tug'ilmaganda sani yaratmas edim. Borlig'ni yaratmas edim dedi Alloh taolo. Ana maqom. Tasavvur qilyapsizmi?